Man ichsang oqili dono bilan Yo, mani ichganimni qayerda ko'rdingiz? Man ichmayman. Qo'ying, bu gapni aytmang, endi kuruktanlashma. Kuruk Ha, jo'ralaringiz boy jo'ralaringiz bor, endi traktor. Oling. Aynan aynan. Oling. Endi bitta bilan hech kim o'lmabdi-ku. Ovqatcha kelib tayyor qiladi juppasini. Yo, shun juftdan keyin boshlanadi. Bitta hurmatingizni ichdim, bo'ldi. Unaqa qilmang, unaqa qilmang. Men agar sizga ana shuni bersam, qaytib ana shuni rumkani bersam kuchuk bo'lay. Wow. Oling qani. Yo, endi o'zi Ha, endi shundan keyin tos. Doktor aytgan, jigar kasal, ichish umuman mumkin emas degan. U doktorlarimizni o'zi baloni ham bilmaydi. U kechagilar rasman eshitdik. Oling, u yolg'on gap ayta sizga yaxshi doktor edi. Uni qarang. Tagiga qolibdi-ku. Ichsak ham alamdan ichamiz-ku, to'g'rimi? Birovga zararim tekkan eshitdingizmi? Eshitma. Yurak toza. Yurak, ko'ngil toza, Ko'ngil bor. do'stim, ko'ngil. Ichish hech nimani hal qilmaydi. Hey, joningga ham tegding. Siltiq ham berdim. Motam o'ldim men. Mastlik rostlik aka. 4 oydan beri oylik olmayman. Kimni deb? Siz dedim. Kredit qachon to'laysiz? Erta 100% to'layman. Ishonmayman. 100%. Qo'ying, hozir bitta ichaylik, erta to'layman. Belavz erkakman, ichmayman. Qo'ya bermayman. Мы все дальше живем, курим и пьем.